aholini koronavirusga qarshi pullik asosda emlash ham aynan 1 apreldan boshlanadimi? Hozirgina sizlarni e'tiboringizga yetkazilgan axborotga ko'ra davlat homiylar hisobidan va budjet mablag'lari hisobidan olib kelingan mablag'lar evaziga xavf osti guruhiga mansub aholini 1-galda emlaydi. Nega? Negaki ushbu aholi qatlami kasallikka chalinib qoladigan bo'lsa, kasallik ularda og'ir kechishi va jiddiy asoratlar bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston Respublikasi hozir aynan mana shu aholi qatlamini emlash ishlariga alohida e'tibor beryapti. Albatta, kelgusida nodavlat va milliy emlash kalendari asosida rejali emlash ishlari bilan shug'ullanmaydigan muassasalar tomonidan pullik asosda emlashga imkoniyat beriladi va bunga ruxsat beriladi. Faqat ularni oldiga ham bitta talab qo'yiladi. U ham bo'lsa, bu nodavlat tashkiloti bo'ladimi yoki bo'lsa shu emlash ishlarini amalga oshiruvchi davlat tibbiyot muassasalari bo'ladimi? Bular har bittasi o'sha emlangan shaxslar haqidagi axborotni Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan yuritilayotgan emlash uz dasturiga, ya'ni elektron bazaga kiritishi kerak bo'ladi va o'rnatilgan tartibda har bitta emlangan fuqaroga maxsus shakldagi QR kodli, matrik shtrix kodli sertifikatlar berilishi yo'lga qo'yiladi.